Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilari hamda so'nggi o'z kanal muxlislari e'tiboriga. Mana bugun biz 14-noyabr hafta kuniga yakshanba, biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek ishlab chiqaruv savdo kompleksida sumkani zobaryapmiz. Endi sizlarga chiroyli qilib mahnolarni ko'p kishi nomer bermayaptida, sizlarga bozorni katta katta ko'rsatib turamiz. Shunaqa ashakani bundan olishga harakat qilamiz. Navbatdagi tovarlarimiz mana dvoykalarimiz o'ta ko'pgina ekan, rasvetkalari ham ko'p. Bu orqa tarafidan ko'rinishi shekilli akam, bular dvoykalar rasvetkasi ko'p ekan aka, materiali qanaqa bular? Xo'p, bular HB nachos. HB nachos. Bular ha, HBligi. Xitoy nachos emas. 250 grammli qalini bular. Modellarimiz, ha, bular 1 yoshga tushadi. Modellarimiz hozir tanimamayman, bitta faqat 2 xil modelimiz qoldi. Attagilar tugab qoldi. Bularimiz 22,5 ming so'mdan beryapmiz. Bu kela modelimiz 21,5 ming so'mligi, keyin 21 ming so'mligi bordi, tugab qoldi. Tugab qoldi. Chiroyli rasvetkasi bor ekan-a. Rasvetkalar 5 xil. 5 xil rasvetkasi bor ekan. Endi aka, obunachilar, uzoq yaqinda oladiganlar bor, imkoniyati yo'q kelgani. Yosh bolasi bor, kela olmaydi. Shunaqalarga pochtadan chiqarib beraverasizmi? Kartaga pul tashlayversa. Ha, endi iloji bo'lsa, misol uchun hozir blogerlar nimalar shunaqa qilishyapti. O'zlar nomerlarini qo'yishyapti, zakaz berishsa, o'sha zakazlarini bizdan kelib olib ketishyapti. Ularga o'sha har bitta o'sha misol uchun 1 millionlik yuk zakaz berishsa, o'shanga 50 ming so'm, 80 ming so'm shunaqa qilib olib nima qilishyapti ekan? Shu videoga olib ketishyapti, nima qilishyapti? Bizga ham o'sha qulay bo'lyapti asosan. O'sha qulay bo'lyapti, nimagaki asosan to'xtovsiz ishda bo'lamiz, band bo'lamiz. Klientlar telefon qilib, ko'p savol javoblar bo'lib vaqtimiz ketib qolyapti-da. Ha, o'shaning uchun ko'pincha nomerimizni bermayapmiz. Asosan blogerda o'zi, misol uchun siz mana videoga olyapsiz, siz yukni chiqarib yuborasiz, sizni kartangizga pul tashlab berishadi o'sha momentda, keyin siz bizga beraverasiz. Shunaqa qilishyapti, asosan shunaqa bo'lyapti. Xullas, hurmatli obunachilar, mana ko'ryapsizlar, har doimgidek aylanmur bu yana o'zimga yuzlanadigan bo'lyapsizlar. O'zi aslida shu ishni o'zim boshlaganman. Bu Qo'qon territoriyasi o'zim boshlab berganman. Yana majbur shu ishni qilaman ekan e'tiborlaringiz uchun. Faqat bu aka emas, ko'p kishi har doimgidek o'zingiz qilavering deyapti. Endi o'shaning uchun qo'ldan kelgancha chiroyli qilib tovarlaringizni chiqarib beraveramiz. Chiqarib yurib berganmiz ham, xudo xohlasa bundan buyog'iga ham zakaz beraverasizlar. Sizlar uchun harakat qilyapman. Mana ko'rib turibsizlar, nomerda gapiraman dedim. Endi akani haqiqatdan vaqti yo'q. 5ta, 10ta, 8ta olaman, 20ta olaman deganlarga akani vaqti ham yo'q. Savol javob qilib, unda ketdi, bunda ketdi degani vaqt masalasi yetishmaydi-da. Shunaqa. Shuning uchun o'zimga murojaat qilaverasizlar. Narxlarni mana realni halol qilib ko'rsatyapmiz. Shu kuryerlik xizmatidan foydalanaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin. Sog' bo'ling aka. Hurmatli obunachilar, so'nggi kanal muxlislari e'tiboriga mana chiroyli dvoykalarimiz bor ekan. Bu dvoykalar materiali qanaqa ekan? Kashmir. Ular barashka deyiladi. Barashkalar, ha? Necha yosh, qanaqa bolalarga tushyapti? 3-4 yoshga. 3-4 yoshga. Razmerlar standart. Razmerlar standart. Rasvetka barashkada 3ta rasvetka bor, bunda 2ta. 2ta. Narxlar qana bo'lyapti aka? Narxlar kashmirlarimiz 38 ming so'm. Ko'proq olganga kelishtirib beramiz. Aha, bular barashkalar. Barashkalar 33 ming so'm. Buni ham kelishtirib beramiz. Aha. 38 ming so'm. Aloqa uchun telefon nomer. 99 898 7025. Aloqaga chiqaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mayli aka, bozoringiz bo'lsin. Mana u tovarlar o'ta siyroq. Mana Boboshbek kanali admini Qo'xonimiz. Sen kanalimiz ya. Bizim muxlislar bilan bir salomlashib qo'yasiz endi, hojang? Ha, sizning kanalingiz muxlislari biz Boboshbek bozoridan ko'rsatamiz.
telefonimiz bir xil ekan. Rossiyada ishlatgan shunaqa telefon olibsiz-a? Aha. Yaxshimi? Yaxshi, zo'r, tuzuk. Lakshalar bosib qo'yibsizlar. Mayli, bozoringiz bo'lsin. Ha. Shunaqa bozorlarimiz.